السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوش آمدید کانال اسلام بک سلطان. دوستان عزیز، در اینجا 11 سر خوشخوار برای فروشیان. تا آخری نوار رو تماشا کنین، یک دونه لایک بزنین. کسانی که در کانالمون مهمان است حتما ابونه شوید. انشالله نوارای خوب برای شما پیشنهاد کردن میگیریم. Hurmatli obunachilar, mana shu yerda 11 bosh qo'chqor qo'zi sotiladi. Videoni oxirigacha ko'rib, bir donadan laykni bosib, kanalda mehmon bo'lsangizlar obuna bo'lib qo'yishlarni so'rab qolamiz. برادرجانو، در اینجا 11 سر خوشخوار برای فروشیان. ادرسشون باشه در ناحیه یوان، انا пеши семензаводи Хуваксина меорем мега қадираҳа. Мақсад, касоне ки гирифтанӣ бошад. Ана ҳозир сари мол адирда буз аз дасти даҳмарда, мақсад ки харида фурӯш несте. Ана, hurmatli obunachilar, mana shu yerda 11 bosh qo'chqor qo'zi, adresi bo'lsa ana Yovon rayonida ekan. Kimga kimdir olmoqchi bo'lsa, ana semen zavod Huvaksinning oldiga olib kelib beramiz deydi. Hozir adirda bag'ilib yurgan ekan, прямо cho'ponning qo'lidan olib sotar emas. Bemalol egasiga telefon qilib yana to'liq ma'lumotni olishlaringiz mumkin. Narx navosiga keladigan bo'lsak, 2300 so'mdan deydi. Yana yaxshi muomalasi bor ekan. Birodarjono, ana то қадираҳа оварда метан, доставка ш, лекин худтон мегирин мебарин, доставка надора. Нарх навошон 2300, боз муомилаи хушро дора. Телефон рақамошона мемонам, занг зада савдо кунед, харидор кунед. Зинда бошед, зиндаву сарбаланд бошед. Ana jonlaringiz omon bo'lsin. Videomizni qo'llab quvvatlab dastgirlik qilib turingizlar. Inshaalloh yaxshi yaxshi videolar sizlarga chiqarishga harakat qilamiz. Nasib qilgan bo'lsa, endi sezon boshlanadi, yaxshi videolar ilinishga harakat qilamiz. Birodarjono, faqat dastgiri rayotuna biroring. Nasib kardagi bo'lsa, сезони бара нав сар шидеста, иншоалло бараҳои хуб, беҳтарин бараҳоро барои шумо пешниҳод кардан мегирем.